o'zbekistonda it sohasida tub burilish boshlangani yaqin yillarga borib taqaladi ammo erishilayotgan natijalar juda salmoqli hozirgi kunda it park rezidentlar soni sakkiz yuztaga ular tomonidan eksport qilingan it xizmatlar hajmi 62 ikki million dollarga yetdi eksport qilingan it xizmatlarning 85 besh foizi xorijiy davlatlar hissasiga to'g'ri kelmoqda mazkur natijalar mamlakatimizda it sohasini rivojlantirishda hali boshlang'ich imkoniyatlar shu sabab mazkur yo'nalishdagi juda ko'plab yirik xorijiy kompaniyalar va ilmiy muassasalar o'zbekistonda faoliyat yuritishga katta qiziqish bildirmoqda poytaxtimizda xalqaro it kompaniyalar rahbarlari bilan o'tkazilgan uchrashuvda hamkorlik istiqbollari haqida fikr almashildi o'zbekiston it eksportida yangi rekord joriy yilning 6 oyida mamlakatimiz 53 million dollar hajmdagi dasturiy mahsulotlarni xorij bozoriga yo'naltirdi iqtisodiyotimiz drayverga aylanayotgan tarmoqda yil oxiriga qadar 100 million dollarlik eksport reja qilingan marra katta lekin juda asosli mavjud resurs bilan ushbu davonni ham zabt etish mumkin zero ikki uch qavatli ofisda faoliyat boshlab 4 yilda osmonopar binoga ko'chib o'tgan it parkda rezidentlar soni shunga mutanosib tarzda o'sib bormoqda joriy yilning o'zida 50 ta xorijiy kompaniya toshkentda filialini ochdi bunday jozibadorlik bilan o'zbekistonni mintaqaviy it habiga aylantirish g'oyasi real hayotga ko'chyapti bu bizning mulohazalar emas balki xalqaro IT gigantlari tan olayotgan haqiqat vion o'zbekistonning mintaqaviy it habga aylanish tashabbuslarini qo'llab quvvatlaydi dunyo moliya bozorining asosiy tahlilchisi nufuzli bloomberg nashridagi maqola shunday nomlangan 200 million mijozga ega global operator vion it parkda faoliyat boshlagan filialiga xalqaro operatsion markazni joylashtirish va u orqali raqamli o'zbekiston 2030 dasturi doirasida da mamlakatdagi raqamli transformatsiya jarayonlarini xalqaro miqyosda targ'ib qilishni rejalashtirmoqda ushbu takliflar vion bosh direktorining toshkentda o'zbekiston hukumati bilan muzokaralarich' yangradi deya yoziladi maqolada bloomberg niderlandiya it giganti kelgusi besh yilda o'zbekiston raqamli xizmatlar eko tizimi uchun ikki yuz ellik million dollar investitsiya kiritmoqchi ekaniga ham alohida urg'u qaratgan i am very impressed with the the developments over the last thedevelothlastfour years how o'zbek economy has been liberalizing itself and growing oxirgi 4 yil ichida o'zbekistonda bo'lgan islohotlar o'zgarishlarni ko'rib to'g'risi hayron qoldim mamlakat iqtisodiyoti kundan kunga liberallashib yuqori darajada o'sib bormoqda va bizning kompaniyamiz ushbu tarixning bir qismi ekanidan juda faxrlanaman pandemiya davrida dunyo mamlakatlari inqirozga yuz tutganda ham o'zbekiston rivojlanishdan sira to'xtamadi biz turgan mana bu it park ham fikrimning yaqqol isboti davlat rahbarining oqilona siyosati tufayli bugun barcha mamlakatlar o'zbekistonga yuksak iqtisodiy salohiyat ega xalqining farovonligi yo'lida izchil rivojlanib borayotgan davlat sifatida qaramoqda menimcha o'zbekistonning markaziy osiyoda it markaziga aylanish tashabbusi juda o'rinli yosh bo'lishiga qaramay mamlakatda inson kapitali yuqori darajada agar biz ularni axborot texnologiyalari dasturiy ta'minot va mobil ilovalarni ishlab chiqish sohalarida o'qita olsak bu haqiqatan ham nafaqat mintaqa va balki xalqaro hamjamiyatga xizmat qilishi mumkin barcha hududlarda ochilgan prezident maktablari va it maktablar kadrlar salohiyatini oshirishga katta turtki bo'lmoqda ishonchim komilki bunday o'zgarishlardan so'ng yana ko'plab kompaniyalar o'z faoliyatini o'zbekistonga ko'chiradi shu jumladan biz ham qo'shma loyihalarimiz salmog'ini oshirishdan manfaatdormiz tilagim diqqatni jamlang va janob prezidentning buyuk qarashlarini amalga oshirishda davom eting xalqaro IT bozoriga 1993 yilda kirib kelgan 2021 yilda kapitali 25 milliard dollarni tashkil qilgan ipam systems IT parkning yana bir faol rezidenti kompaniya 2022 yilning birinchi yarim yilligida mamlakatimizda 9.2 million dollarlik eksportni amalga oshirdi 2019 yilda 300 nafar xodim bilan ish boshlagan bo'lsa 2023 yilda ipam filialida ish o'rni sonini 3000 tagacha yetkazishni ko'zlamoqda ya'ni 3 yilda 10 barobarlik o'sish

yoshlarning bilim va salohiyatini ko'rib hamkorlik qilish g'oyasi tug'ilgandi bugun biz soft injenering segmentida namunali kompaniyaga o'zbekiston esa oltmish ming kishiga ega ipam eko tizimining muhim tarkibiy qismiga aylandi toshkent filialidagi xodimlarimiz soni sakkiz yuz nafarga yetdi yil oxirigacha mingdan oshadi rosti o'zim ham bu darajadagi o'sishni kutmagandim yutuqlarning kaliti sifatida davlat darajasidagi e'tibor biz ishlagan boshqa mamlakatlardan farqli ravishda sohaga strategik yondashuv deb bilaman hozirda amerikadagi sheriklarimizning tashrifi kutilmoqda demak yangi loyihalar daromadli sohada band bo'lgan yoshlar soni yanada ortadi agar o'n besh yigirma yil avval o'zbekiston mintaqaviy it habiga aylanadimi deyishganda mutlaqo ishonmasdim bugun kompaniyamiz misolidagi rivojlanish tendensiyasini kuzatib bu real imkoniyat deb ayta olaman chindan ham zamonaviy infratuzilma investitsion jozibadorlik it ta'limi taraqqiyoti uchun milliardlab sarmoya Bunda imkoniyat bilan endi nafaqat okean ortida balki markaziy osiyoning ham o'z silikon vodiysi bo'lishiga ishonch yuqori